Hozir Flexbox'da o'qlar haqida gaplashamiz. Oldingi darsda eslatib o'tganimdek, matematikada Descartes koordinatalar sistemasi bor. Unda bitta o'q tepaga qarab turadi, bittasi esa yon tomonga qarab turadi va u chapdan o'ng tarafga qarab yo'nalgan bo'ladi. Flexbox'da ham aynan mana shu ikki o'q mavjud. Faqat unda asosiy o'q deb aytiladigan chapdan o'ng tarafga qarab ketadigan o'q va cross axis deydi. Tepadan pastga qaragan o'q u cross axis deyiladi. Demak, ikki xil o'q bor ekan. Birinchisi main axis, ikkinchisi cross axis. Ana endi ana shularni ko'rib o'tamiz. Asos o'zingiz e'tibor berganingizdek, flexboxni ishga tushirganimiz zahoti bizani elementlarimiz main axis bo'yicha chapdan o'ng tarafga qarab joylashtirib berildi. Buni flex direction deydi. Va bu default holatda row. Hech narsa o'zgarmadi. Va uni demak, tepadan pastga qaratish uchun column qiymatini flex direction ga beramiz. Xo'p, yana ikki xillari bor. Bularni hozir eslatib o'taman. Row reverse deydi va column reverse. Agar men bilan birgalikda ushbu kodni yozib ketayotgan bo'lsangiz, videoni to'xtatingda ushbu ikki qiymatni o'zingizning kodingizga yozib ko'ring. Va qanday o'zgarish bo'lganini birgalikda keyinchalik ko'ramiz. Videoni to'xtatib ko'rdingiz degan umiddaman. Hozir birdaniga mana shu qiymatlarni beraman-da. Natijani birgalikda ko'ramiz. Mana bu yerda qarang. Asosiy o'q bo'yicha, lekin o'ngdan chapga qarab ketyapti qiymatlarimiz. Index HTML ga qaraymiz. Birinchi home kelgan bo'lsa ham, bu yerdan chap o'ng tomondan boshlanyapti. Va xuddi shunday qilib column reverse'ni ham tekshirib ko'ramiz. Home birinchisida kolumda tepadan pastga qarab kelgandi, ana endi pastdan tepaga qarab ketyapti. Asosan column bilan row'ni o'zi ishlatiladi, lekin bularni ham bilish kerak deb aytib o'tyapman. Hop, qaytib row'ga tenglashtirib qo'yamiz. Bugungi darsimiz uchun aynan mana shu kod barjasini bilib olganimiz yetarli. Keyingi darsimizda aynan mana shu asosiy o'q bo'yicha qanday qilib elementlarimizni joylashtirishni ko'rib o'tamiz.